Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun oldingi darsdagi Stars Animation applicationning tutorialini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi Maven'ni kiritib, sync qilamiz. Sync qilish uchun offline modni online modga almashtirib, sync tugmachasini bosamiz. Menda sync qilingani uchun uni bajarib o'tmadim. Undan keyin implementationlarni amalga oshiramiz. Agar sizda Kotlin orqali ishlamoqchi bo'lsangiz, dastlabki ikkitasini implementation qilasiz. Agar Java'da ishlamoqchi bo'lsangiz, oxirgisini ham implementation qilasiz. Undan so'ng callers XML failga o'tib, integer array ni kiritamiz va uning nomini ham. Va tepada ko'rib turibsiz, men o'zim callerlarni kiritib chiqqanman. Hozir shu callerlardan foydalanamiz. U ixtiyoriy, o'zingiz ham nom berib, har xil ranglarni kiritishingiz mumkin. Demak, meteorites callerga ranglarni tanlaymiz. Tepada kiritilgan ranglarni. Bo'ldi, endi meteorist color'ni 3ta rang kiritdik. Endi esa stars color'ni kiritamiz integer array'ga. Xo'sh, bilamiz, stars bu yulduzlar. Yulduzlar esa faqat oq rangda bo'ladi. Demak, biz itemga color stars 5 ni tanlab qo'ya qolamiz. Agar sizda boshqacha ideya bo'lsa, boshqa ranglarni ham kiritishingiz mumkin. Endi biz activity main ga o'tib, ya'ni interface da ishlaymiz. Dasturimizning interfeysida. Xo'sh, background color ga qora rang tanladik. Va boya implementation qilingan kodni chaqirib olamiz. Star count bu yulduzlar sonini bildiradi. Ya'ni biz 100 ta yulduz bor deb kiritdik. Undan so'ng esa stars color. Stars color ga boya colorda kiritilgan array nomli star color ni chaqiramiz. Undan so'ng minimum size, ya'ni colorning yulduzning 100 ta colorning eng kichigi 1 dp bo'lsin deb aytyapmiz, buyruq beryapmiz. Undan so'ng meteorite color enabled true deb qildik. Ya'ni meteorite ko'rinsinmi? Ha qildik. Undan so'ng meteoritning colorini so'rayapti. Uni boyagi colorda kiritib o'tgan meteorite colorni array orqali chaqirdik va maksimum size'ni belgiladik. Bu yerda esa styles ga o'tib no action bar deb kiritib o'tamiz. Demak, animation stars view import qildik. Bu yerda ID kiritish esdan chiqib ketibdi va stars deb ID kiritdik.
Demek alt insert tugmasını basıp override metodunu çağırıp olamız. Yani onStart'ını yani animation'ımız işlemesi için onStart override'ını çağırıp animation start view'ünü onStart kılamız. Yani başlansın. Keyin ise yana alt insert tugmasını basıp override ga kirib on stop metodunu çağıramız. Bunu ham animation start view stop kılamız. Endilikda hozir chaqiradigan metodimiz bu action barning tepasidagi joyni olib tashlashni ko'rib chiqamiz. Shu kod orqali biz uni olib tashlaymiz. Yerde biz ikkita qizil rang qo'yibmiz, shuni bittasini oq qildik. Hamma narsa joyida, endi esa rang qilsak ham bo'ladi. Mana demak, qadrli do'stlar, replikationimiz rang bo'ldi. Yulduzimiz oq rangda, mana meteoritlar tushyapti va har xil rangda biz kiritgan mana ajoyib manzara ko'rib turganingizdek, bizni kuzatib boring, sog' salomat bo'ling, ko'rishguncha.